Мадина апа, шу орында хазыр бір савал пайда боп қалды. Еркекларымызда фақат айоларымызге яхшы гапырсак, улар еркеланып талтайып кетмейді ма деген савал пайда болушы мүмкін. Бұны қанақа зоқлайсыз? Худу шу савалы айоларым берады. Тұрмыш отоғылан мақтап түрейлі, улан қыген ішіні қадыр кеткен елі хақыда білдіп түрейлі дегенде, улан худу шу жауап бершад, талтайып кетмейді ма? Шу савалы бершад, талтайып кетмейді ма деп. Инсонга хаттоки ёш бўлсин, катта инсон бўлсин, қанча у одамни мақтаса, албатта самимий қилган ишига яраша мақтаса, у кўтаринки рух билан, қувватга тўлган ҳолатда, яна ҳам бошқача яшаши, яна ҳам бошқача шу ишларга қўл уриши, ўзини бу дунёда қўлдан кўп иш келадиган бир инсон сифатида ўзиг ишонган ҳолда мустақил фикр юритувчи бир кучли забардаст инсонга айланади. Агар эркак кишини мақтаб турса аёли. Худди шунақа эркак киши ўз аёлини мақтаб турса, албатта самимий қилган хизматлардан рози бўлганларини билдириб турса, у аёл бу эрига нисбатан яна меҳр-муҳаббати ошиб, яна бир бошқача ёндашади оиладаги хизматларига. Яъни турмуш ўртоғимда ишончини синдириб қўймай деген мас'улият пайда бўлади-да. Худди шунақа. Ҳамда бунақа аёли ҳақиқатда соғлиги ҳам яхши бўлади. Сабаби аёл киши ҳақиқатда қулоғи билан эшитади. Қанчалик турмуш ўртоғини бу аёлга меҳр борлигини, уни қилган хизматларини қадрга етишини билдириб турса, бунақа аёл соғлом бўлади. Бир оила мисол келтирмоқчиман. Афсуски, бу оилада бутунлей ҳозирги гапларимиз тескариси, яъни у оилада эр аёлга ва аёл эрга бунақа мақтовли умман бермейди, бир-бирини қадрга етиш ҳақида фикр юритмейди, суҳбат қурмейди бир-бири билан. Бир куни мана шу аёл манга гап очиб қолди. Турмуш ўртоғи шу даражада зулм қиларканки, улар шу аёлни қайнонаси, яъни турмуш ўртоғини онасини пенсиясига яшар экан. Oilada 3-ta farzand bor, 3-ta o'g'il. Endi tasavvur qiling, bu erkak to'g'risida qanaqa fikrga borishi mumkin? O'z onasini pensiyasiga yashagan erkak haqida nima fikr yuritishi mumkin? Tabiiy, bu erkak ayoliga zulm ko'rsatishi, chunki u erkak uyda o'tirar ekan ko'proq, ko'chaga chiqib ishlashi bilmas ekan, qilmas ekan, bilishga biladi, faqat erinchoqmi yo bir ruhiy o'zgarishi bormi? Men u erkakni ko'rmaganman, ayolini yosig'idan gapirgan gaplardan kelib chiqqan holda aytaman albatta. Ayoliga shunchalik zulm qilarkanki, kechasi falonchi ish qilib qo'ymagani uchun sen jazolanasan deb o'zi uxlashga yotarkanda ayolini burchakka qo'yib qo'yarkan. U ayol tonggacha o'sha yerda burchakda turarkan, o'tirish ham mumkin emas, uxlash ham mumkin emas jazolangan kunlarda. Shu darajada bu ayol ruhiy o'zgarishi kuchliki, u oxir oqibat oy bilan gaplashishni ham o'rganganmish. Men shu burchakda turib, oyga murojaat qilib, oy bilan gaplashib turishni o'rgandim, charchab ketmaslik uchun, o'zim alaqis tutish uchun degan gaplarni gapirdi. Bu oilada muhit nosog'lomligidan tashqari psixoneuroz kasalligi ham mavjud. Turmush o'rtog'ida ham va tabiiyki, bunaqa turmush o'rtog'i bilan yashagan ayolda ham. Endi ulardan tug'ilgan 3-ta farzand nima bo'ladi? Ular ham shunaqa psixoneurozga ega farzandlar bo'ladimi? Ular katta bo'lib uylansa, ular ham xuddi shu muomalani xotiniga qiladimi? Chunki qush uyasida ko'rganini qiladi. Men bu ayolga juda achindim va maslahatlar berdim. Albatta, bu ayolga psixolog kerak emas, u ayolga psixiatr kerak edi. Va bu ayolni birinchi o'rinda turmush o'rtog'iga psixiatr kerak edi. Afsuski, mana shunaqa xonadonlar ham, shunaqa oilalar ham bor. Shuni aytib o'tish kerakki, ayol kishi agar turmush o'rtog'ida shunaqa zulmkorlikni ko'rsa, u erkak uni maqtab turmasa, qilgan xizmatlardan rozi bo'lmasa, demak u psixoneuroz kasalligiga mubtalo bo'lgan inson. Uni zudlik bilan psixoterapiya ko'rigiga olib borish kerak. Bu zulmni ko'rib, ayol o'zini hayotini, o'zini sog'ligini badnom qilib va farzandlarini ham sog'ligini, ularning dunyoqarashini badnom qilishi kerak emas.
Bizda xususan o'zbek oilalardagi tarbiyani qoralash niyatim yo'q. Lekin aytib o'tishimiz kerakki, ehtimol onalarimiz qizlarimizni yoshliklaridan borgan yeringda suv kesa simirasan, tosh kesa kemirasan, soching supurgi bo'lsin, qo'ling kosov bo'lsin degan tarbiya bilan o'stirishadi. Balki shu tarbiyani natijasimikan, nima deb o'ylaysiz bunaqa holatlar? Albatta, aslida bu gapga gapirganda niyat noto'g'ri. Biz qizlarimizni turmushga berarkanmiz, ularni supurgi bo'lish uchun bermaymiz. Bu qizlarimiz borgan joyda baxt ko'rishni xohlaymiz. Bu qizlarimiz borgan joyda turmush o'rtog'ini ham baxtli qilishni xohlaymiz va ularni baxtidan ularni ota-onasi ham bahramand bo'lishni xohlaymiz va bu ikki baxtli juftlikdan baxtli insonlar dunyoga kelishni xohlaymiz. Endi tasavvur qiling, supurgi qilib bergan qizlarimiz kimlarni dunyoga keltiradi? O'ziga ishonchi yo'q, faqat xizmat uchun yaratilgan ekanman degan ayol bo'lib qolmaydimi? Ular qachon bir kitob o'qib, qachon ular o'zida ishlab, qachon bu ilmni farzandlariga beradi? Faqat ish uchun tug'ilmagan ko'yinsan. Biz farzandlarimizga, umuman qizlarimizga o'zini hurmat qilishni o'rgatishimiz kerak. O'g'il bolalarimizga esa ayol kishini hurmat qilishni o'rgatishimiz kerak. Bu umumiy mana bu so'rovnoma javoblaridan kelib chiqqan holda aytish kerakki, tarbiya haqiqatan muhim ahamiyatga ega. O'ylaymizki, bu suhbatimizni ko'rgan opa-singillarimiz, qaynonalarimiz, bo'lajak onalarimiz, qizlarimiz kerakli xulosalarni oldi, hatto erkaklarimiz ham deb o'ylayman. Madina opa, mana bunday asosli, mazmunli suhbatingiz uchun kattakon rahmat. O'ylaymizki, har bitta opa-singillarimiz kerakli xulosalarni chiqarishadi. Avvalo Alloh taolo to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Shunday muborak ulug' kunlarda turibmiz. Har bir xonadonga haqiqiy baxtli, saodatli turmush, hayot nasib etsin. Amin. Rahmat kattakon. Rahmat sizga.